Assalomu alaykum muhtaram teletomoshabinlar, studiyamizga taklif qilingan hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz. Sizning mana shu mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan vazirliklar, agentliklar, idoralar, davlat muassasalarining faoliyatiga bag'ishlangan tahliliy ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Bugungi navbat O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga. Xo'sh, Ichki ishlar vazirligi tomonidan keyingi yillarda qanday islohotlar amalga oshirildi va ularning nima deydi, amaliy natijalari nimalardan iborat bo'ldi? Endi suhbatimizni siz boshlab bersangiz, chunki juda ko'p savollar ertalabdan beri aynan shu siz sohangizga to'g'ri kelyapti. Mana haydovchilik guvohnomasi bilan yurish mumkinmi? Yoki sug'urta bu yil hali muddati o'zgartirildimi? Yengil mashinalarni, umuman avtomobillarni texnik ko'rikdan o'tkazish bo'yicha qanaqa haydovchilarga qulayliklar yaratildi va hokazo. Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Kirib kelayotgan 25-oktyabr, ya'ni ichki ishlar organ xodimlari kasb bayram kuni bilan barcha ichki ishlar organlari xodimlarini muborakbod etaman. Ularga ham, o'zimga ham birinchi navbatda kuch-quvvat, sabr-toqat va hozirgi kunda aktual bo'lgan masala bu sog'liq. Barchamizga sog'liq tilab qolaman. Chunki endi biz bilamizki, Ichki ishlar vazirligi xodimlari kecha-yu kunduz doimo xalqimizni o'sha tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash borasida xizmat qiladi. Buni ham alohida e'tirof etish bugun o'rinli bo'ladi. Marhamat. Rahmat. Avvalambor, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-yildagi prezident qarorlari 31-27 sonli prezident qarorlari ishlab chiqilgan va tasdiqlangan. Ushbu qarorning talab ijrosi bajarish maqsadida Vazirlar Mahkamasining 125 sonli qarori 11 martdan tasdiqlangan. Bu qarorda aytilganicha jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan M1 toifadagi, ya'ni 8 o'rindiqqacha bo'lgan avtotransport vositalarini majburiy texnik ko'rikni o'tkazish xususiy tadbirkorlarga, ya'ni xususiy subyektlarga berildi. Bu tarafda xususiy tadbirkorlarimiz o'zlarini o'sha majburiy texnik ko'rsatish tizimini o'zlari servis xonalar deyiladi. Ularni ochib, ularni oxirgi texnika bilan jihozlab majburiy texnik ko'rikni o'tkazmoqdalar hozirgi navbatda. Xo'p, endi mana shu islohotdan ko'zlangan maqsad nima? Bu haydovchilarga qanaqa qulaylik yaratadi? Chunki biz endi o'sha hali idoralarga ham borib, davlat idoralariga borib ham tezda ko'rikdan o'tish imkoniyatiga ega edik. Endi qanday o'zgarish bo'ladi? Bu yana ham tezda bo'ldi, chunki bu jihozlangan, ya'ni servis salonlarini ko'paytirildi. Siz misol uchun Samarqandda bo'lib turib, Toshkentga kelib majburiy texnik ko'rikdan o'tkazishingiz shart emas, chunki eksterritoriallik tamoyili kiritildi. Ya'ni bo'lgan hududda, o'zingiz bo'lib turgan hududingizdan o'tishingiz mumkin majburiy texnik ko'rikdan. Siz kela olmaysiz, balki ish bo'yicha ketgandirsiz. Lekin mashinam masalan Toshkentda ro'yxatda turadi, to'g'rimi? Siz Toshkentda ro'yxatda. Bemalol Samarqandda man ro'yxatdan o'tkazishim mumkin. Shuning uchun qulaylik tomoni shunda, lekin o'sha GAI deymiz endi, o'sha doim o'sha o'tardik oldin texnik. Ularda ham o'sha shu faoliyat saqlanib qoldimi? Ulardan ham bemalol oldingidek borib o'tish mumkinmi? Bu xizmat ko'rsatish yuridik shaxslarga qolgan bo'lib va M1 toifadan tashqari avtotransportlarga ko'rsatiladi. Marhamat, nima qo'shimcha qilmoqchi edingiz? Endi shu yangiliklardan haydovchilarimiz so'rayapti-da, bu bizga nima qulaylik yaratadi? Islohotlar endi tabiiyki odamlarni og'irini yengil qilish kerak. Marhamat. Endi yuridik va jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish har xil davriyliklarga to'g'ri keladi.
Ve mana şunun için hem yukarıda Muzaffer Sultan da doğru ettiler. Şu 125. son Vazirlar Mahkemesi kararı bilan hocalık subyektlerine şu teknik uğruyundan utkazış vakolatı verildi. Ve bu bilan Vazirlar Mahkemesi'nin 10. sonlu kararı asosida her bir vilayette şu teknik uğruyundan utkazış joylar kuruldu. Yani transport vasıtası borib bemalol jahon standartlariga javob beradigan barcha uskunalarga ega bo'lgan demakki narsalar bilan mana shu xo'jalik subyektlari o'zlariga pul to'laydi. Faqatgina o'sha texnik ko'rikdan o'tkazilgan joyga pul to'laydi. Borib yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimini o'sha kassasiga to'lamaydi. Faqatgina o'sha xo'jalik subyektiga pul to'laydi. U texnik soz degan ma'lumotni beradi. Qachonki transport vositasi to'la tekshiruv o'tkazilgandan keyin u rul boshqaruvi bo'ladimi, balonlarni sozligi bo'ladimi, motori har bir avtomashinani qismini alohida tekshiruvdan o'tkazadigan uskunalar mavjud bugun ularda. Ana o'shandan keyin faqatgina bir marta to'lov qilinadi, davlat to'lovi va bemalol yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi texnik soz ruknidagi o'sha o'zini muhrini bosib beraveradi. Bu yerda endi bir muhr qo'yib berardi qog'ozchaga. Talon bo'ldi, mana ko'rikdan o'tkazildi, palon yilgacha deb. Hozir endi o'sha xususiy tadbirkor ham shunaqa narsa qo'yib beradimi, bo'ldimi? Yo'q, talonli umuman hozir muomaladan chiqib ketgan, bekor qilingan. Bekor qilingan hozirgi kunda talon. Qayerdadir ro'yxatda turadimi endi? Albatta, bu elektron bazaga kiritiladi. Har bitta ma'lumot elektron bazaga kiritilib, yo'l patrul xizmati xodimi tekshirayotgan vaqtda o'zini hozirgi yangi bo'lgan moslamalari, ya'ni planshetlari bilan jihozlangan, har bir yo'l patrul xizmati xodimiga biriktirilgan planshet, planshetga ya'ni ma'lumot bo'ladi, o'sha ma'lumot bo'ladi, planshetga qarab tekshirib ko'rvalish mumkin. Endi masalan, oldin har bir tumanda biz bilardikki, borib bemalol texnik ko'rikdan o'tkazish imkoniyati bo'lardi. Ko'rib, tekshirib, hozir endi bu tadbirkorlarga berilgan bo'lsa, tadbirkorlar ham har bir tumanda shunaqa tegishli mana shunaqa mashinani texnik ko'rikdan o'tkazish shoxobchasini ochganmi? Bormi? Bular yetarlimi demoqchiman. Hozir har bir viloyatda bor. 150 dan ortiq shoxobchalar hozir ochilgan. Masalan, Toshkentda ham bor, odamlar navbat kutib, boshqa bo'lib qolmaydi. Yo'q, navbat kutib aytmoqchimanki, hozir bu nima uchun kiritilgan? Ya'ni konkurentsiya bo'ladi. Raqobat bo'ladi. Har bitta shoxobcha yanada ham zamonaviylashtiradi o'zini shoxobchasini. Ya'ni bu kuchayadi. Har bitta xizmat ko'rsatish raqobat ko'rinadiki, narxga ham bu ta'sir qiladi. Nimani baribir narxda ham qandaydir chegara bo'lsa kerak endi. Yaxshi. Bundan ko'zlangan maqsad transport vositasi to'la soz bo'lib o'sha harakatlansin. Agar tadbirkorga berilsa, tadbirkor o'zini o'sha ravnaq topishi uchun boshqa bir tadbirkordan boshqa bir texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasiga o'tish uchun eng zamonaviy texnikalarni o'zi uchun xarid qiladi u. Bu chunki davlat tashkiloti emas va shuning uchun ham mana bugun xo'jalik subyektlariga berilganini maqsadi shuki, transport vositalari texnik nosozligi tufayli va shu yo'l transport hodisalarini kamaytirish. Bu tomoni ham bor ekanda masalan. Albatta, transport soz bo'lsin. Faqatgina soz transport chiqish uchun texnik ko'rikdan haqqoniy o'tish kerak. Endi masalan, o'sha yerda deylik, muayyan texnik nosozlik uchrab qolsa bo'lishi mumkin-ku endi masalan, to'xtatish tizimida yoki bir rulda bir lyuft deydi, o'shanaqa bo'lishi mumkin, yoki bitta kichkinagina lampochka kuygan bo'lishi mumkin. Shu o'sha yerda o'zida ularni ta'mirlash imkoniyati ham sharoit ham bo'ladimi? Misol uchun menimcha har bitta tadbirkor shuni o'ylab qo'yadi. O'ylab ko'rsa, agar unga ham xizmat ko'rsatiladi-da, mashinani bemalol o'zini manfaat ketamiz. Xo'p, bu masalaga oydinlik kiritdik. Demak, yangilikdan ko'zlangan maqsad raqobat bo'lsin. Haligi nima deydi? Nomiga texnik ko'rikdan o'tmasinda, chuqurroq texnik ko'rikdan o'tsin. Ikkinchi masala, juda ham ko'p savollar. Haydovchilik guvohnomasi bemalol mashinani haydash mumkinmi degan bir savollar kelib tushdi. Ijtimoiy tarmoqlarda ham keng muhokama qilinyapti. Mana shunga ham bir
oddiy tilda oydinlik kiritib ketsangiz. Ni oxirgi chiqqan qarorlardan biri 645-sonli qarorlariga binoan, ya'ni identifikatsion kartaga, ID kartaga ega bo'lgan shaxs. Agarda shu kartani egasi bo'lsangiz va yoningizda haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan vaqtda inspektor, ya'ni yo'l patrul xizmati xodimi planshetdan tekshirganda uni elektron bazasida guvohnoma olganingiz, olmaganligingiz va texnik ko'rikdan vaqtida o'tgan, o'tmaganligingiz hammasi ularni planshetida bo'ladi. Yana bitta savol, jarima maydonchalariga mashinalarni qo'yish va olish borasida ham haydovchilarga qulaylik yaratildi degan ma'lumotlar bor. Mana shuni ham bir izohlab o'tsak ma'qul bo'lardi, ko'pchilik so'rayapti. Chunki endi jarima maydonchasiga olib qo'yishdi o'zi bir oborish bir muammo. Uni olib chiqish ikkinchi muammo. U har kuni pul yozadi. To'g'rimi? Maydoncha ham bekor emas-da endi. Uni odamlar shunda qiynalib qolardi. Marhamat. Shunday. Jarima maydonidan avtotransportni chiqarish, onlayn chiqarish. Ya'ni bu ham elektron bazaga elektron tarzda e-jarima bazasi bor. Elektron tarzda murojaat qilasiz. O'sha o'zini ma'lum bir arizasini to'ldirib, to'lovini to'lab, keyin avtotransportni olib ketish mumkin. Endi o'sha e-jarimada o'sha transport vositasi egasiga tegishli bo'lgan hujjatlar so'raladi. Misol uchun sizning pasportingiz qanaqa? Texnik transport vositasining texnik qaytish guvohnomasini ko'rsating yoki talonni ko'rsating yoki majburiy sug'urtadan o'tganmi yoki ishonchnomaga egami. Hamma ma'lumotlar mana shu saytga kiritilgandan so'ng sizni jarimangiz miqdori belgilandi. Jarimani to'laganingizdan keyin avtomatik ravishda o'sha saytdan sizni jarimangiz o'chadi. O'chgandan keyin buni bemalol pechatdan chiqarib olib, borib, shu jarima maydonchasi shoxobchasiga borib, mana men jarimam yo'q, mana chiqarib kelyapman, to'ladim. Bemalol olib chiqib ketaveradi. Oldingidek borib, tanish bilish qilib, sarsoni sargardon bo'lib, u narsa yo'q. Ha, endi baribir borganingizdan keyin kimdir qidirishingiz kerak, topishingiz kerak. Keyin yana bir ma'lumot chiqdi 30% gacha. Chegirma deylik 15 kungacha. Marhamat, shunga ham izoh berib keting. Aniq baravshan bo'lsa iltimos. 15 kungacha yo'l harakati xavfsizligi xodimi ma'muriy bayonnoma ko'rsatilgan o'sha rasmiylashtirilgan kundan boshlab 15 kun ichida jarimasini to'lasa 30% chegirma. Bu ham o'sha elektron, bu ham elektron tarzda. Masalan, shartli ravishda 100 ming bo'lsa, demak 70 ming to'lab, 70 ming to'lab, misol uchun bemalol mashinani olib chiqib ketasiz 30% chegirma. Chegirma. I sizga endi oxirgi savol, chunki endi hammamiz ham haydovchi desak aslo, to'g'rimi? Jumladan o'zlaring ham haydovchisizlar. Sug'urta, majburiy sug'urta hozir men o'qib keldim, u 1 yil davomida bo'ladi deyilgan. Endi oldin masalan shunday bo'lardi. 25-maymi, 25-mayda majburiy sug'urta deydi-ku, ixtiyoriy majburiymi? O'shani to'lamasangiz 26-may kuni mashina to'xtatilib, jarima maydonchasiga olib borib qo'yilar edi. Shunaqami? Adashmasam. Aha. Ya'ni o'sha sug'urta polisi tugagan bo'lsa, sizga faqatgina bu planshet orqali yana ham tekshiriladi. Planshet orqali tekshirilganda, shu muddati tugagan deb kelsa, sizga faqatgina borib almashtirib kering deb yana ular eslatib qo'yishadi. Muddatchi 1 yilgacha deyilganmi yo unaqa narsa yo'qmi? Yo'q, men marhoyda boshlandi, Vazirlar Mahkamasi qarori chiqdi shu vaqtda. Avval transport vositasi majburiy texnik ko'rikdan o'tish muddati tugagan bo'lsa, transport vositasi jarima maydonchasiga qo'yiladi. Shu yomonidida, mana shu tartib yo'q bo'ldi. Hozir faqatgina agar muddati o'tgan bo'lsa, yo'l patrul xizmati inspektori ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bo'yicha jarima rasmiylashtiradi, jarima yozadi, borib jarimangizni marhamat qilib to'lab, transport vositasini texnik ko'rikdan o'tkazib yuborasiz va jismoniy shaxslar yil davomida faqatgina falon sanadan falon sanagacha emas, yil davomida o'sha texnik ko'rikdan o'tkazish mumkin bo'ldi. Masalan, o'sha texnik ko'rik hozir juda ko'p, endi bu 100 minglab, millionlab yengil mashinalar haqida gap ketyapti. Masalan, uni bir qaysidir, men masalan Yunusobodda turaman yoki Olmazor tumanida turaman.
qayerda joylashgan, nima to'g'risida hamma joyga e'lonlar bormi? Masalan, saytlarda qayerda masalan? Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy saytlari, Telegram kanali va Facebooklarda ko'rsatib o'tilgan har biri. Xo'sh, endi ularni faoliyati qanday nazorat qilinadi? U yerda endi masalan har xil tadbirkor bo'lib qolishi mumkin-da. To'g'rimi? Bu yerdan chizig'i bor ekan, bu yeri unaqa ekan deb haligi shunaqa holatlar ularning faoliyati bir nazorat qilinadimi? Masalan, hozir nazorat qilinyapti o'sha yerda masalan navbat ko'payib ketmayaptimi? Odamlar ortiqcha qiynalmayaptimi? Endi mashina bugundagi albatta kamchiligi bo'lardi qayerdadir. Bu siz aslo iloji yo'q. Misol uchun shular ham nazorat qilinadimi? Yo ular endi butunlay shu haydovchilar tadbirkorlarning ixtiyoriga berib qo'yiladimi? Texnik xizmat ko'rsatish shoxobchalari albatta tegishli tashkilotlar tomonidan nazorat qilinadi. Ammo ular endi bundan ko'zlangan maqsad siz mana aytayotgan taxmin endi yo'qolib boraveradi. Bo'lsa-ki, chunki tadbirkorga berildimi, bu yuqorida aytgandek, u hozirgi kunda mana kuzatilayotgan tajribadan o'tayotgan narsa shuki, tadbirkor o'ziga transport vositasi kelib, texnik ko'rikdan o'tkazish uchun u o'ziga barcha texnikalarni iloj boricha olib kelib, haydovchiga yana ham qulaylik yaratishga nima deydi? Undaydi o'zini. Mashina qanday o'ziga sharoit yaratib yaratadi. Chunki haydovchi xohlasa bundan texnik ko'rikdan o'tkazadi, xohlasa undan. Faqatgina eshmatdan texnik ko'rikdan o'tkazasan degan narsa yo'q bugun hozir. Yoki palon tumandan faqat palon viloyatdan degan narsa. Va mana shuning uchun ham bugun tadbirkorlar haydovchilarga yaxshi imkoniyat yaratib berish uchun harakat qilishmoqda. Qiziqtirib o'ziga jalb qilish uchun endi har bir imkoniyatni o'sha yerda namoyon qiladi. Shu qulaylik yaratib, tezroq chiqarib yuborish buni. Bu yerda hech qanaqa monopoliya bo'lmaydi. Har kim avval o'sha qayerda propiska deb bo'lsa, o'sha nimadan ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, o'sha rayondan borib texnik ko'rikdan o'tardi. Hozir esa respublikaning xohlagan hududida borib texnik ko'rikdan o'tish mumkin. Shunaqa qulayliklar yaratildi. O'sha haligi xo'jalik dedingiz, xususiy tadbirkor tomonidan. Tadbirkor. Qayerda bo'lsa, masalan, men istagan paytim u belgilanmagan. Masalan, bu yo'l doim ro'yxatda turadi, bu yo'l doim ro'yxatda turadi degan me'yorlar belgilanmagan. Ichki ishlar vazirligining faoliyati juda serqirra, hali savollar ko'p. Biz xudo xohlasa bayramdan keyin ichki ishlar xodimlarini shu munosabat bilan yana bir bor tabriklaymiz. Lekin siz bilan biz uchun bayram ham eng ish qizg'in kuni bo'ladi. Shuni tabriklaymiz. Bayramdan keyin albatta mana shu yo'l harakat xavfsizligiga bag'ishlab bu yerdagi nima deydi? Afsuski turli falokatlar, halokatlar sodir bo'lib turibdi. Biz albatta keng jamoatchilik vakillari bilan bu mavzuga qaytamiz. Suhbatimiz davom ettiramiz. Siz o'z sohangizda amalga oshirilayotgan bir islohotlarga to'xtalib o'tsangiz. Bugungi kunda ko'proq mana hozir yo'l patrul xizmati yo'nalishida yoki profilaktika yo'nalishida yoki boshqa ichki ishlar organlarining boshqa yo'nalishlari to'g'risida ko'p gapiriladi. Lekin har bir o'sha yo'nalishga berilgan imkoniyat islohotlar negizida jazoni ijro tizimida ham juda katta islohotlar amalga oshirildi. Mana bu amalga oshirilgan islohotlarning asosiy maqsadi o'sha ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarni, o'sha mahkumlarni bir huquqlarini ta'minlash, ularga bo'lgan munosabatni o'zgartirish, tubdan o'zgartirish. Asosiy vazifa bu yerda insonparvarlikni ta'minlash, ularni haq-huquq erkinliklarini o'sha joy-joyiga qo'yishdan iborat bo'ldi. Mana oxirgi 5 yilni oladigan bo'lsak, shu yo'nalishda 3ta qonun chiqdi va prezidentning bir qator qaror va farmonlari chiqdi va bir nechta normativ huquqiy hujjatlar chiqdi. Albatta, bu ham o'sha tizimni joy-joyiga qo'yib, tartibga keltirish. Ya'ni o'sha ularga bo'lgan munosabatda, ularga yaratilayotgan sharoitlarda ularni sog'lom turmushga qaytarish, ularni keyinchalik o'sha ozodlikka chiqqandan keyin o'zini yo'lini to'g'ri topib ketish. Mana hozir odamlarda tushuncha bo'lishi mumkin, ilgari balkim shunaqa tushuncha shakllangandir. U ozodlikdan mahrum etilgandan keyin bo'ldi, u to'rtta devor orasiga kiradi, o'tiradi. Yo'q, bu yerda ham o'ziga yarasha o'sha tartib-intizom bor. Belgilangan tartib, shu kun tartibi belgilangan, o'sha tartibga rioya qilinadi, o'sha ertalab o'sha turiladi. Badan tarbiya qilinadi, atrof tozalanadi, chunki u joyda bular kullab yashaydigan o'sha joyda yashaydi, o'zini o'sha yashagan joyini ozoda saqlamasa bo'lmaydi. Keyin o'sha nonushtasi,
tushlik vaqti, kechki ovqati, keyin shaxsiy vaqt beriladi. Unda kitob o'qishi mumkin, televizor ko'rishligi mumkin. Hammasi o'sha kun tartibida belgilab qo'yilgan. Endi bularga yana oxirgi o'zgarishlardan biri qonun asosida yana o'zgartirish kiritildi. Mahkumlarga o'sha psixologik yordam olish huquqi berildi. Ya'ni bular agar psixologik yordam olishga bir anaqalari bo'lsa, talab bo'ladigan bo'lsa, bu yerga o'sha chetdan psixologlarni jalb qilib, ularga psixologik ko'mak beriladi. Bu ham ularga o'sha qonun bilan belgilab berilgan huquqlardan bittasi. Keyin mana tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan mahkumlarga ilgari o'zimizda o'sha mahkumlar uchun ixtisoslashgan kasalxona bor edi. Endi bundan tashqari bular Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi o'sha hududiy bo'limlarga ham ularni joylashtirib, ularni davolash davo olish huquqiga ega bo'ldilar. Bu ham ularga o'sha yaratilgan insonparvarlik bir tamoyillaridan biri hisoblanadi. Keyin og'ir kasallikka chalingan mahkumlarga o'sha qo'shimcha telefonda yaqinlari bilan gaplashish yoki shifokorning ruxsati bilan ularning o'sha yaqin qarindoshlari bilan uchrashishga ruxsat berildi. Ilgari mana o'sha telefonda gaplashish deganimda ularga o'sha limit deymiz, o'sha chegaralangan vaqti bor, o'sha qaysidir kunda o'sha ularni nima deydi, qonunchilikda belgilangan o'sha telefonda gaplashish, o'sha pasilka banderol olish yoki uchrashish huquqlari berilgan. Endi hozir o'sha og'ir kasallikka chalingan mahkumlarga yana qo'shimcha ravishda ularni o'sha sharoitlarini tushungan holda ularga o'sha uchrashishga, telefonda gaplashishga qo'shimcha imkoniyatlar berildi. Keyin ruhiy holati buzilgan vaqtda mana shu mahkum tomonidan sodir etilgan tartib buzarlik uchun intizomiy jazo chorasi qo'llash ham bekor qilindi. Keyingi yillarda shu sohada amalga oshirilgan eng katta, masalan, biz jurnalistlar tilida inqilobiy ahamiyatga ega bo'lgan mahkumlarni qismatini, hayotini tubdan bir yaxshilagan islohot nimada deb hisoblaysiz? Shu sohani mutaxassis sifatida mana ular o'zlari bir hammasi qilgan, mana bo'larkan-ku degan, mana chet ellarda ko'rasiz-ku, bemalol jamoatchilik tashkilotlari boradi, gaplashadi, tekshiradi, hamma joyda kameralar qo'yilgan, birov-birovga azob berishga imkoniyat berilmaydi, kutubxona bor, kitob o'qiydi. Hatto men ko'p endi kinolarda ko'rganman, bu rostmi yolg'onmi, guvohlik institutiga kiradi, onlayn shularni bitiradi. Ya'ni hatto kitob o'qiganlarga bitta kitob o'qisa ma'lum bir muddat qisqartirilar ekan. Endi ularning maqsadi shu odam shu yerdan bir roz odam bo'lib chiqsin, alamzada bo'lib qolmasin degan ma'noda maqsadda. Masalan, endi biz xalqaro tashkilotlardan kelyaptimi, ko'rayaptimi? Masalan, shunaqa narsalar ham bo'lsa agar. Qonunchilikka kiritilayotgan o'zgarishlardan oldin albatta jahon tajribasi o'rganiladi. O'sha qaysidir davlatda qanday imkoniyat yaratilgan, bu qanday natija berdi? Shundan kelib chiqib, mana bizda ham ko'p o'zgartirishlar qilindi. Mana hozirgi kunda mahkumlarni kasb hunarga o'rgatish. Mana ularni kimdandir kasbi yo'q, ya'ni o'sha bekorchilikdan, o'sha kasbi yo'qligidan yomon yo'lga kirib ketgan bo'lishi mumkin. O'shaning orqasida jinoyat sodir qilib, o'sha muassasaga kelib qolganlar bor, ya'ni. Mana o'shalarga kasb hunar o'rgatish uchun o'sha Ichki ishlar vazirligi, Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi, keyin Hunarmand ijodiy uyushmasi bilan birga Hunarmand uyushmasi bilan birgalikda o'sha qo'shma qaror qabul qilindi. Ya'ni o'sha jazoni ijro etish tizimida usta shogird maktablari faoliyatini tashkil etish tartibi to'g'risidagi o'sha nizom tasdiqlandi va bunga muvofiq mahkumlar o'sha kasb hunarga o'rgatiladi. Mana 2021 yilda o'zida o'sha 1.5 mingdan oshiq mahkumga kasb hunar o'rgatildi. Bunda o'sha yog'och o'ymakorligi, u yerga o'sha pedagoglar, o'sha ustalar jalb qilinadi. Ular o'sha yerda bevosita kasb o'rgatishadi. Mebel yasash, keyin o'sha nima deydi, ana payvandlash ishlari, elektr ustachiligi va hokazo o'sha ertaga bular ozodlikka chiqqandan keyin talabgor bo'lgan kasblar o'rgatiladi. Bularga o'sha maxsus sertifikat beriladi. O'sha sertifikati bilan ular borib o'sha joyda mana ta'lim olgan to'g'risidagi bir hujjat deb bilgan. O'sha bilan borib bemalol
ishga joylashlari mumkin. Baribir ham bularni endi u yerga chiqib ketgandan keyin shunda taqdiri tashab qo'yilmaydi. O'zing ishingni topib olgan degan maqsad yo'q. Ular chiqqandan keyin mana shu profilaktik xizmat tomonidan, mana probatsiya xizmat tomonidan ularni keyingi taqdiri nazoratda bo'ladi va ularni o'sha ijtimoiy hayotga moslashuvi ta'minlab beriladi. Endi to'g'ri aytasiz, chunki ular ba'zan kelgandan keyin kasb bo'lmay qolishi mumkin. Kasbi bo'lsa ham birovlar endi bular shu yoqdan keldi-ku deb ishga olmaydi. Har xil shubha bo'ladi-da, ba'zan endi ular hatto propiskalardan o'chib ketgan vaqtlari ham bo'ladi-da, ular ba'zan shunaqa holatlarga ularni mutlaqo tashlab. Hozir shu narsa mana propiska deganingizga shu narsa yozilmay tushdi. Chunki shunaqa holatlar haqida ham aytilyapti-da, to'g'rimi? Propiska deganingizga mana ularda o'sha hozirda ID karta bilan rasmiylashtirish, o'sha migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limlari tomonidan o'sha muassasaga borib, ularga o'sha keyinchalik ishlatishiga, foydalanishiga ID kartalar bilan o'sha ta'minlanibdi. Xo'p, endi mana siz shuncha islohotlar haqida gapiryapsiz. Adashmasak, mana jamoat tashkilotlari vakillari borib ko'rishyapti. Men adashmasam chet elliklar ham kelib chetelliklar ham kelishadi albatta. Siz jazoni ijro etish muassasasi mana o'zimizda ombudsman bilan hamkorlik memorandumimiz imzolangan. Shu orqali ham ular mana mintaqadagi vakillari o'sha joylardagi muassasalarga kirib o'rganib borishyapti. Monitoring tekshiruvlar o'tkazishadi. Mahkumlarning ham bir kayfiyatida mana shunaqa o'zgarishlar o'zini ifodasini topayaptimi? Ularda u yerdagi sharoitlar albatta yoqyapti. Endi yoqyapti degani endi u yerda qolib ketaman degani emas. Ha, siz endi u endi majburdanda endi. Endi ba'zilari bilan gaplashasiz, ertaga deydi, mana ko'chada shuncha bekor yurdim, bu yerda kasb o'rgandim. Endi bitta tomoni bor, bu yerda ishlagandan keyin ularga oylik ish haqqi ham to'lanadi. Ma'lum miqdorda ish haqqi to'lanadi, ba'zilari o'sha oylagini yig'ib uyiga jo'natib ham turishadi. Bu ham doimiy nazoratga olingan. Oila olish masalalari mana hozir manzil koloniyalarda jazo muddatini o'tayotgan mahkumlarga o'sha mana ichi bilan ta'minlash maqsadida o'sha tadbirkorlar o'zligi kelib o'sha yerdagi o'sha ma'lum bir kasbiga bo'lgan mahkumlarni ish bilan ta'minlab berishadi. O'sha chunki endi ularning ichida adashganlar ham juda ko'pda endi inson xoms emgan banda adashadi. Endi kimdir vazifalarni jamiyatimizga to'la qonli qaytarish, fuqaro qilib qaytarish. Hozir mana butun sohalarda raqamlashtirish olib borilyapti. U jazo ijrosi tizimida ham juda hozir bir kuchli islohot olib borilyaptiki, bu har bir o'sha muassasada o'sha video kameralar bilan ta'minlash. O'zi ilgaridan o'sha xavfsizligini ta'minlash maqsadida ta'minlangan. Endi hozir ichkariligi alohida yana video kameralar qo'yilib, uni o'sha bir bazaga yig'ib, u yerda o'sha monitoringi har bir o'sha koloniya chiqariladi i o'sha yerda nazorat qilib turiladi. Oqlov instituti ham joriy qilindi. Oldin oqlov degan narsa yo'q, tamam, shu tergovchi imzo qo'ygandan keyin ketaverganda adashmasam. Shunaqa bo'lganda endi hozir minglab odamlar oqlanayotgandan keyin bir boshqacha xayolga boramizda. Marhamat, oldin qanday bo'lgan, hozir qanday? Ichki ishlar organlari tergov sohasida amalga oshirayotgan islohotlardan aytadigan bo'lsak, men oxirgi yillarda tergov sohasi boshqarma bosh boshqarmadan tortib hozirda masalan 2017-yildan beri Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti nimasigacha statusgacha chiqdi. Har bitta islohotlar tergov departamentida fuqarolarni huquq va erkinliklarini ta'minlash, ularni kutib qo'ymaslik, masalan, bir qandaydir manfaatlarini cheklab qo'ymaslik va faqatgina ularning manfaatlarida ishlash joriy qilinmoqda. Har bitta hozir tergov xonalari mana fuqarolarni o'zining tergov xonasiga chaqirib, tergovchi suhbat o'tkazadigan xonalar 98% hozirda kameralashtirilgan. 24 soat davomida ushbu xonalar muntazam video kuzatuv ostida. Tergovchi tomonidan ushbu xonalarda o'chirib qo'yish yoki qanaqadir tizimda xatolik bo'lib turib, bir uzib qo'yish holatlarini oldi olingan. Bir tomon o'chib ketsa, ikkinchi xotiralar masalan ular saqlanib qoladi. Bu degani yana bir marta aytaman, tergov sohasida qiynoqlarni oldini olish, ikkinchilik masalan fuqarolar chiqib turib, men noqonuniy xatti-harakatlar bo'ldi yoki boshqa menga qiynoq ishlatildisa, o'sha video moslamalardan ko'tariladi, lavhalar kerak joylarga taqdim qilinadi. Jinoyat protsessual kodeksida, jinoyat kodeksida ma'lum bir normalarda belgilab qo'yilgan tergov siri degan narsa bor. Ya'ni tergov jarayoni tugamagunga qadar
kerak bo'lsa yaqin qarindoshlariga, protsess ishtirokchilari ham o'sha sirlarni birovlarga oshkor qilib bo'lmaydi. Lekin hozirda tergov departamenti shu aytib o'tgandek, shaffoflik siyosatini olib boryapti va 2017 yildan beri tergov departamentining rasmiy sayti, tergov sayti, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, kanallari, profillari mavjud. Bu yerda og'ir, o'ta og'ir, keyin bir ommaviy qandaydir e'tiborga sabab bo'lgan jinoyatlar qo'yilib boradi. Ya'ni odamlarda qiziqish uyg'otyapti, nima sababdan, nima bo'ldi turib bir qattadir qiziqib turgan jarayonda biz operativ tezkorlik bilan shunga javob qaytarishga harakat qilamiz. Bundan tashqari, demak, birinchi eng muhim mana shu islohotlarning amaliy natijasi bu demak, tergov jarayonini da oshkoralik, ya'ni kamera bilan ta'minlash, shaffoflashtirish. Bu demak, haligi birovga kimgadir bosim o'tkazish, kimnidir bo'yiniga nimanidir qo'yish majburan bu endi hech qanaqa buni iloji bo'lmaydi. Chunki endi baribir eski zamonlar haqida o'qiyapsiz-ku, mana paxta ishida qancha odamlar o'zini joniga qasd qilishgacha majbur bo'lgan. Juda katta-katta odamlar, chunki majburlashgan, majburlab bo'yiniga qo'ygan, ular shuni chiday olmagan. Boshqa misollar ham bo'lishi mumkin. Bu birinchi. Endi mana bilasiz, tergovchi, surishtiruvchi avvalambor birinchi o'rinda yurist. O'zini xatti-harakatlarini o'zi malakalab turadi, kvalifikatsiya qilib turadi. Nima harakat qilaman, buni kelib chiqish sababi nima? Ertaga qo'l ko'tarib qo'ysam qanday huquqiy oqibatga olib keladi? Endi kamera bo'lgandan keyin uning iloji yo'q. Bo'lgandan keyin buni iloji yo'q. Keyin bu provokatsion holatlarda ham oldini oladi. Masalan, fuqarolar tomonidan o'zini tashlab yuborish holatlari bor. Masalan, endi bizlar ichki odamlar bo'lyapti. Ichida hujjatlar bilan rasmiylashtirilgan, bu yerda o'zini masalan, ruchka, boshqa qog'ozlar bilan o'ziga jarohat yetkazishga harakat qiladi. O'sha holatlar ham hammasi muhrlanib oladi va kelgusida ishlatiladi. Bundan tashqari ushbu lavhalarni tergov jarayonida keyin sudga ham taqdim qilish imkoniyatiga ega. Xo'p, yana qanaqa o'zgarish? Bu endi mana hozir rostdan ham advokatlar e'tirof etilib, ikkinchi masala o'sha advokatlarni to'laqonli ishtiroki qanday, bu borada qanday o'zgarishlar bo'ldi masalan? Oldin advokatlar aytardiki, hatto ko'rsatuvimiz ham aytgan, biz asosan ariza yozib berish bilan shug'ullanamiz haligi. Ariza yozishni o'rgatamiz, o'zimiz yozib beramiz, keyin uni nomidan yuboramiz deb. Hozirgi to'laqonli ishtiroki qanday bo'lyapti? Hozirda mana 2020 yil O'zbekiston Respublikasi qonuniga asosan kiritilgan o'zgarishlardan keyin hozir 7 ta tergov harakati yozib olinadi video kuzatuv. Yana o'sha video qayd qilish moslamasiga kelamiz. Advokatlardan voz kechish xuddi shu tartibda video kamera ostida huquqlar, majburiyatlari tushuntirilib, agar voz kechmoqchi bo'lsa, muhrlanadi yana. Bu degani advokatdan nima qilasan, senga kerak yo'q, baribir seni hech kim quti qola olmaydi degan holatlar bo'lmaydi. Haqiqatan agar o'zini advokati bo'lsa, o'zini himoyachisiga ta'minlantiriladi. Agar puli yetmasa, qanaqadir mablag'lardan qiynalsa yoki jinoyat protsessual kodeksining 51-moddasi tartibida holatlar vujudga keladigan bo'lsa, davlat tomonidan advokat beriladi. Agar o'sha berilgan advokatdan ham voz kechish jarayoni bo'ladigan bo'lsa, bu ham shu jinoyat protsessual kodeksining normalariga asosan videoda qayd etiladi va jinoyatchiga qo'shib qo'yiladi. Yo, shu tergovchilar tomonidan, tergovchilar bilan advokatlarning ishtirokidagi tenglik ta'minlanganmi demoqchimanda? Tergovchilar raqobat. Haligi nima deydi endi? Tergovchida menimcha baribir imkoniyat ko'proqday tuyuladi, endi dela sizni qo'lingizda bo'ladi-ku. Men jinoyatchi qo'lda bo'lgani bilan, lekin advokatlarga advokatlik so'rovi degan narsa bor. Ular ham jinoyatchidan tashqarida o'zini harakatlarini olib borib, bir ashyoviy dalillarni to'plab borish imkoniyatiga va sud jarayonida ushbu dalillarni taqdim qiladi. Shunga asosan menga hozir aytyapsiz, oqlovlar boshqalar ko'payib ketmoqda deysiz. Ba'zi bir holatlarda tergovchiga bo'lmagan holatlarda o'sha dalillar taqdim qilingandan keyin shunaqa oqlov holatlari boshqalar chiqib turibdi. Tergovchi ham shu oqlovdan manfaatdormi? Shunaqa holatlar bo'lganmi endi? Shu ishni o'rganib chiqib, masalan, bir kichiga nisbatan
Şimdi tasavvur kılın, ataylap uyuşturulgendeydi bende. Hmm. Kinolada buladık o. Ataylap kimdidir badnam kılış için kinolada uyuşturuladı. Hmm. Uşa, uzu bilmeden halde katıl bu kalattı. Kim şu şimdi aklanadı. Hayattan alınken de bari bir şeyler. Doğru, itaz. Şimdi tirgi avçıyla aklagen halatlayan bu gemi bana ap gelip, ap gelip, ap gelip. Uzu tirgi'nin asası maksadı halatki aydınlığı kiritip, hakik halatı uşu boğatken cereyandan çıkarıp alıştı. Doğru. Şu jarayonda ayblanuvchi o'zini aybsizligini bu yerda isbotlash shart emas. Masalan, kursni bermayman deb turib olsa ham, hech kimga so'roq qilaman, gapirgan nima bo'lganligini berishga huquqli emas. Shu jihatdan albatta bog'liq tergov organiga salbiy ta'sir ko'rsatadi, chunki tergovchi tergovchi surishtiruv yoki dastlabki tergov jarayonida oydinlik kiritib, agar fuqaro bu yerda aybsiz yoki ishtirok etmagan bo'lsa, o'sha holatlarga oydinlik kiritib, yakuniy qarorini chiqarish kerak. Yo, shunaqa amaliyotda bormi demoqchiman da mana siz. Albatta bor. Hozir masalan, nimaga odam ayblamading yoki nimaga to'xtatib turibsan jinoyat ishini degan stereotiplar yo'q. Haqiqatda agar bu yerda jinoyat tarkibi bo'lmaydigan bo'lsa, ma'lum bir qaror bilan jinoyatchi to'xtatiladi. Tugatiladi. Shunaqa demak, amaliyot bor hozir. Amaliyot bor. Xo'p, rahmat. Mana endi bu jarayonda ham barib ko'rdingiz mana do'stim, oshkoralik bu shunaqa qudratli narsaki, uni hamma ko'rib turadi-da. U yerda qonundan chiqishdan hech kim manfaatdor emas. Ertaga uni kamerada turgandan keyin uni javobgarligi ham bor. Hozirda endi mana shu joyda manfaat etilyapti. Xalqqa yana ham yaqinroq bo'lish maqsadida tergov rahbariyatimiz tomonidan, tergov departamenti boshlig'i tomonidan rasmiy saytimizda tergov departamentidan to'g'ridan to'g'ri aloqasi bor. Ya'ni o'sha rukunga kirib turib, fuqarolar tomonidan o'zini qiziqtirgan savollarga yozib turib jo'natsa, ma'lum bir nimalardan, etaplardan o'tib, bu tergov departamenti boshlig'iga telefon raqamiga kelib tushadi. Shu joyda tezkorlik bilan ushbu fuqaroga qiziqtirgan savoli yoki murojaati bo'yicha amaliy yordam ko'rsatib, huquqiy tushuntirish berish bo'yicha ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Bizda hozirgi shu bitiruvchilar, shu sohaga kirib kelayotganlarning malakasi haqida nima deysiz? Ular haqiqatan ham shu qildi 40 yoradigan darajadagi bu juda katta bilim kerakdi. O'sha haligi oldin qiynoqlar nimadan bo'lgan? Qo'lidan kelmagandan keyin urib bo'yiniga qo'ygan ba'zi holatlarda. Endi bo'ldi-ku, hali tergovchiga jarayonda. Buni endi hozir o'zingiz yaxshi bilasiz. Chunki uni endi tahlil qilish kerak, ishlash kerak. Uning uchun buyuk, juda katta psixolog bo'lish kerak, juda katta bilimga ega bo'lish kerak. Shularni qanday yoshlarimizni bilimi qanday demoqchiman? Bilimga to'xtaladigan bo'lsak, tergov sohasiga kadrlarni tayyorlash bizda asosan yoki Ichki ishlar vazirligi akademiyasi tayyorlab beradi yoki O'zbekiston Toshkent davlat yuridik universiteti tayyorlaydi. Endi biz o'zimizda masalan organ sohalarida tergovchilarimiz shu ikkita muassasadan chiqadi, bitirib chiqqandan keyin. Hozirda akademiyaga to'xtaladigan bo'lsak, akademiya oldin 4 yillik bo'lgan bo'lsa, hozirda akademik litseylar qo'shilib turib, akademik litseylarda shu Ichki ishlar vazirligininkida u yerda yana 2 yil qo'shimcha shu huquq fanlardan bilimlar berilyapti. Undan keyin yana 3 yil akademiyada tahsil olishyapti. Tergov fakultetini bitiradigan xodimlar albatta bitirib chiqqandan keyin to'satdan qo'liga jinoyatchini berib qo'yib tergov qil deyilmaydi. Albatta Ichki ishlar organlarida mavjud bo'lgan ustoz shogird an'anasi bor. Ma'lum bir malakali o'zining ishi mutaxassis bo'lgan shogirdga ustaga biriktirilib avvalgi ish o'rganadi. Bilmaydigan joylarini so'raydi va u ustozining yordamida dastlab jinoyatchilarni tergov qiladi. Marhamat. Avval jinoyat kodeksining tizimida 1 oydan 6 oygacha bo'lgan qamoq jazosi bor edi. Bu o'sha hozirgi vaqtda davlatimizda sud huquq tizimida olib borilayotgan islohotlar natijasida qamoq jazosi bekor qilinib, o'sha hozirgi kunda bosqichma-bosqich yo'q, manzil kalonasini tugatish hisobiga birinchi marotaba sudlangan ijtimoiy xavf katta bo'lmagan, unchoq bo'lmagan jinoyatlar to'g'ridan to'g'ri o'sha jazoni ijro etish muassasasi tegishli qismini o'tab bo'lgandan keyin probatsiyaga yo'naltirilyapti.
Ya probatsiya yo'naltirilgandan keyin o'sha 2018-yil 7-chi 6 oygacha degan qamoq jazosi u nima degani shuni bir tushuntirib bering. Buni endi boshidan o'tmaganlar buni bilmaydi nima ekanligini. Marhamat. Bu narsani mana hozirgi kunda oddiy xalq tilida qamoq jumlasi juda ham ko'p ishlatiladi. Bu qamoq, qamoqxona yuridik termin sifatida ham ishlatilinadi. Siz bergan savolingiz bo'yicha aytib o'tadigan bo'lsak, qamoq bu jazo tizimidan chiqarilgan. Ya'ni bu jazo sifatida qo'llanilmaydi. Hozirgi kunda O'zbekistonda lekin mana ma'muriy qamoq deymiz yoki o'sha tergov jarayonini olib borayotganda ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish holatlari bor. Bu qonunchiligimizda belgilangan. Endi xalqimiz yoki oddiy tilimizda aytganimizda odamlar ozodlikdan mahrum qilish joylari va qamoqni bir-biridan adashtirib qo'yishi mumkin. Qamoqni ijro etilish tartibi agar soddaroq aytadigan bo'lsak, bu yerda fuqaroning o'sha mahkumning o'sha eski qonunchiligimiz bo'yicha huquqlari juda ham kam bo'lgan. Ya'ni faqatgina sayr qilish huquqi mavjud bo'lgan. Jazoni ijro etish muassasalarida mana yuqorida o'zingiz ham ta'kidlab o'tdingiz, bu yerda uchrashuvlar, demak, qisqa muddatli uchrashuv, uzoq muddatli uchrashuv, pasilka olish, banderol olish kabi bir qancha huquqlari bo'ladi. Undan tashqari, demak, ozodlikdan mahrum etilganligi bu muddati uzoq bo'lgani bilan qamoqqa nisbatan agar saqlash sharoit bo'yicha oladigan bo'lsak, ozodlikdan mahrum qilish joylari nisbatan yengil. O'shaning uchun bu xorijiy tajribalar va xalqaro standartlar inobatga olingan holatda qamoq jazosi insonparvarlik prinsipiga to'g'ri kelmaganligi sababli jinoyat kodeksi jazo tizimidan chiqarib tashlangan. Ya'ni jazo tizimi deganda nima nazarda tutmoqdamizki, sud bunaqangi jazoga hukm qilmaydi hozirgi kunda. Demak, sodir etgan jinoyatini ijtimoiy xavflik darajasiga va xususiyatiga qarab turib, ozodlikdan mahrum qilish jazosiga tayinlanishi mumkin. Yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak, ozodlikdan mahrum qilish muassasalarining o'zi ham bir nechta turlarga bo'linadi. Buni mutaxassislarimiz juda yaxshi bilishadi. Shunga qarab turib, uni ozodlikdan mahrum qilish muassasalarining o'zining turidan kelib chiqib, ularni saqlash sharoiti ham yengilidan, demak, misol uchun og'irga qarab sodir etgan jinoyatiga mos ravishda, demak, belgilanadi. Marhamat. Darhaqiqat, mana mamlakatimizda keng ko'lamli islohotlar barcha sohada amalga oshirilyapti. Birgina huquqbuzarliklar profilaktikasi faoliyatiga doir bugungi kunda 32 ta normativ hujjatlar qabul qilingan. Shundan 4 ta qonun, 2 ta prezident farmoni, 7 ta prezident qarori hamda 7 ta vazirlar qarori bilan 12 ta ichki ishlar vazirimizni shu sohaga oid buyruqlari qabul qilindi. 6687 nafar profilaktik inspektorlarimizni biz xizmat uylari bilan ta'minladik. Bu nima beradi? Bu o'z navbatida o'sha yerda mahallani o'zida har bir fuqaroning muammosini ko'rib, o'sha yerda hal qilish tizimini bizga joriy etildi. Ya'ni bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining o'sha 2017-yildagi 577 sonli farmonlariga asosan bugungi kunda 7438 nafar profilaktik inspektorlarimiz imtiyozli tarzda shaxsiy avtomashinalar bilan ta'minlandi. Ilgari bularga biz hech qanday bir sharoit yaratmasdan qolaversa bir dona profilaktik inspektorlarimiz 4tadan 5tagacha bo'lgan mahallalarda xizmat olib borardi. Bu o'z navbatida profilaktik inspektorini o'sha mahallalarda bevosita o'zini funksional vazifasini bajara olmasligiga olib keladi. O'z vaqtida huquqbuzarlik va jinoyatni oldini olish uchun profilaktik inspektori o'zini ma'muriy hududini aylanib ham ulgurmas. Birinchi navbatda har bir mahallalarda bu biz islohotning ikkinchi bosqichi mahallalarda har bir profilaktik inspektori bittadan mahallaga xizmat qilish tizimi joriy etildi. Ya'ni o'zini muhim hududi hamda o'zini bevosita mahallasiga ega bo'ldi. Bu o'z navbatida fuqarolarning murojaatini o'z navbatida vaqtida murojaatini joyida hal qilish imkoniyatini yaratib beradi. Bundan tashqari xabaringiz bor, mana huquq tartibot masalalari bo'yicha mahalla raislarini o'rinbosarlari lavozimi joriy etilib, bu lavozimda bugungi kunda o'sha hududda xizmat qilayotgan profilaktik inspektorlarimiz xizmat olib boryapti. Ya'ni mahalla tizimi bilan chambarchas hamkorlikni to'g'ri yo'lga qo'yganligimiz bog'liq. Bugungi kunda profilaktik inspektorlarimiz o'sha hududdagi mahalla fuqarolik yig'ini raislariga huquq tartibot masalalari bo'yicha o'rinbosar sifatida ish olib borishyapti. Bundan tashqari
Havariz bor. Bugün kunda ichki ishlar organlar tayanch punktlari infratuzilmasini isloq qilindi. Natijada 3819 tadan 6664 tiga, ya'ni bugun kunda bizda tayanch punktlari faoliyati ko'paytirildi. Ulardan 6913 tasi zamonaviy kompyuterlar bilan jihozlandi. Shunda islohotlarimiz ko'rinib turibdiki, demak, o'z xabaringiz bor. Mana yuqorida hamkasbim aytib o'tgandek, hatto bugun kunda biz 3415 nafar profilaktik inspektorlarimiz zamonaviy planshetlar bilan xizmat olib boryapti. Ilgari mana har bir profilaktik inspektorimiz bir fuqaroni xizmat hududida aniqlasa, ushbu fuqaroni shaxsini aniqlash uchun u profilaktik inspektorlarimiz eng yaqin hududdagi militsiya tayanch punktlari yoki ichki ishlar organlari binosiga olib borish kerak bo'lar edi. A bugungi kunda bevosita o'sha profilaktik inspektorlarimiz ularga qulaylik yaratish maqsadida planshetlarimizda o'sha hozir yuqorida aytib o'tilgandek bazalar shakllantirilgan. Hattoki bugungi kunda o'sha planshetlarimizda ma'muriy huquqbuzarlikni o'sha yerda rasmiylashtiryapti. Ya'ni ma'muriy bayonnomalarimizni biz bevosita o'sha planshetlarga joylaganmiz. Planshetlarimizda o'sha sodir etilgan huquqbuzarga o'sha yerda jarima qo'llash tajribasini ham biz amaliyotda qo'llab kelmoqdamiz. Bu o'z navbatida profilaktik inspektorlarida qolaversa o'sha fuqarolarni ortiqcha sarsongarchiliksiz vaqtini olmaslik uchun bu bizga yordam berib kelyapti. O'sha har bir mahallaga bittadan inspektor biriktirildi, unga e'tibor berildi, uy joy bilan ta'minlandi. Amaliy natija endi qanday bo'lyapti? Endi bunday olganda shu inspektor shu mahallaning ichida yashayapti-da, to'g'ri? Hammani biladi endi. Haligi nima deydi? Psixologiyasini ham biladi, to'g'risini ham biladi, fe'lini ham biladi. Demak, endi bu narsa o'sha jinoyatchilikni keskin bo'lmasa ham juda sezilarli salmoqli darajada kamayishiga olib kelish kerak-da. To'g'rimi shunaqa bo'layaptimi? Albatta. Chunki endi hamma narsa birga yurgandan keyin odamni o'ziga ham hamma narsa ayon bo'ladi-da endi. Gapni ochig'i bilasiz-da endi shu mahallada. Mana profilaktik inspektorlarimiz nima uchun bu amaliyot tatbiq etildi? Sababi fuqarolarimiz kunda har qaysi vaqtida o'sha murojaat qila oladi. Qayerga borib murojaat qila olishligini bilishlari bir kerak. Sababi profilaktik inspektor ma'muriy hududda yashagandan keyin tunda ham fuqaroni bir boshiga og'ir kulfat tushganda yugurib borib murojaat qilsa, o'z vaqtida bizning xodimlarimiz tomonidan buni muammosini yechish choralari ko'rilishi tomonidan bu amalga oshirildi. Bu o'zini ijobiy natijasini beryapti. Sababi hali yuqorida aytib o'tib ketgandek, har bitta holatda, har bitta huquqbuzarlik holatida bo'ladimi, oilaviy mojarolar bo'ladimi, bizning fuqaro profilaktik inspektorlarimiz bevosita mahalla fuqarolar yig'ini raislari bilan birgalikda har bitta holatni birgalikda borib, u yerda keng jamoatchilik jalb qilgan holda shu muammoni yechimini topish choralari ko'rilyapti. Xabaringiz bor, mana islohotlarimizdan yana o'sha xotin-qizlar bilan ishlash tizimi bizda joriy qilindi. Ya'ni Vazirlar Mahkamasini 495 sonli qarorlariga asosan bugungi kunda bizda alohida xotin-qizlar bilan ishlash tizimi shakllantirib bugungi kunda amalga oshirildi. Bular tomonidan mana xabaringiz bor, yangi tizim, ya'ni himoya orderi berish joriy etildi. Ya'ni bugungi kunda 26105 nafar xotin-qizlarimizga himoya orderlari berildi. Ularda o'sha o'zlar kelgusida huquqbuzarlik sodir, ularga nisbatan sodir etilgan har xil noxush holatlar oldini olish uchun biz himoya orderlari beryapmiz. Bundan tashqari 903 nafar mana shu himoya orderini talablarga rioya qilmaganlarga yangi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksimizning 206.1 moddasiga asosan ma'muriy javobgarlikka tortish holatlari bo'lyapti. Ya'ni biz bu zo'ravonlikka va ta'zihga uchragan ayollarimizni mana hozir ko'ryapsiz, juda ko'p hollarda ayollarimiz mana shu ta'ziq va zo'ravonlikka uchrab natijada og'ir oqibatlarga, o'z joniga qasd qilish holatlariga bo'layotganlar, bu hammaga sir emas. Buni biz ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boryapmiz. Shuni oldini olish maqsadida biz mana bevosita xotin-qizlar bilan ishlash tizimini, ya'ni mana erkaklarimiz bilan yelkama-yelka, yonma-yon xotin-qizlarimiz mana shu
hududlarımızda huquqbuzarlik ve cinayet işlerini oldini olishga chambarchas belini bog'lab biz bilan birgalikda xizmat qilib kelishmoqda. Demak bu juda bir katta aytish mumkin tajriba to'plandi. Amaliy ishlar qilindi, lekin hali oldimizda turgan juda katta vazifalar borki, albatta. Bu mana shu jinoyatchilikni oldini olishda. Marhamat. Haydovchilik guvohnomasi bo'lsin. Endi hozir mana yil yakuni bo'lyapti. Shunda ham juda ko'p savol tushdi. Kimdir cho'ziladi deyapti, kimdir bunga hali bir rasmiy munosabat yo'q deyishyapti. Marhamat. Bu hali aniq rasmiy ma'lumot bu yo'nalishda yo'q. Shunga o'sha bu yilni oxiriga qadar, ya'ni 2021-yilning 31-dekabriga qadar eski namunadagi haydovchilik guvohnomalarini so'rab qolaman, iltimos qilib qolaman. Fuqarolarimiz, ya'ni haydovchilarimiz hamma almashtirishlarni va nafaqat o'sha aholi tilida GAIga borib almashtirish emas, balki respublika bo'yicha davlat xizmatlari markazlari ochilgan. Respublikamizda 24 ta davlat markazi, davlat xizmatlari markazi ochilgan bo'lib, u yerda almashtirishlari mumkin. Hozirgi kunda fuqarolarni ortiqcha sarsongarchilik qilmasligi uchun onlayn sudlar tashkil etildi. Ya'ni xabaringiz bor, ilgari birgina huquqbuzar sodir etilgan shaxsga chora ko'rish uchun profilaktik inspektori 60 kilometr, 70 kilometrdan xizmat joyini tashlab, fuqarolar bilan o'sha shahar yoki tuman markazidagi jinoiy yoki ma'muriy sudlarga kelib, o'zini qo'lidagi o'sha yig'ilgan hujjatlarni qonuniy chora ko'rish uchun olib kelinardi. Albatta, mana bu ham bo'lsa yangi biz islohotlarimiz samarasi. Bugungi kunda mana bizda birgina 2802 joylarda uje bizda onlayn sudlar tashkil etilib, 7000'den ziyod ma'muriy ishlar onlayn tarzda sudlarda ko'rib chiqildi. Joylarda profilaktik inspektorlari o'zlariga biriktirilgan tayanch punktlarida onlayn sud o'tkazib, birinchidan fuqarolarimiz sarsongarchilikka yo'l qo'yilmayapti, ikkinchidan profilaktik inspektorimizda xizmat hududidan uzoq vaqt chiqib ketishi oldi olinyapti. Voyaga yetmaganlar masalalar bo'yicha inspektor psixologlar lavozimi joriy etildi. Xalq ta'limi tizimidagi tizimidan ichki ishlar tizimiga 2000 shtat birliklari ajratib berildi. 1100 nafar biz inspektor psixologlarimiz joylarda, ya'ni bevosita kelajak avlod voyaga yetmaganlar bilan ishlash inspektor psixolog lavozimi joriy etilib, har birlari o'zi maktablarida ish faoliyatini boshladi. Katta rahmat. Mana men bir ma'lumot aytamanda, endi baribir shu bayram munosabati bilan ichki ishlar idoralari vazirligi vakillariniga bizni tinchlik va osoyishtaligimiz qanchalik bog'liq ekanligini biz his qilishimiz kerak, tan olishimiz kerak, bilishimiz kerak. Agar o'sha yo'lda GAIdimiz inspektor bo'lmasin, yo'l chirog'i o'chib qolsin, svetofor, qanaqangi tirbandlik, qanaqangi janjal va to'polon, noqulaylik. Shuning uchun endi biz hammamiz bittamiz. Bu ichki ishlar vazirligi xodimlari, bu biz, bizda akamiz, ukamiz, do'stimiz, birodarimiz. Mana qarangda, mana hozir tadbir davomida, mana hozir xavfsiz hudud tadbir davomida yo'l harakat xavfsizligi yo'nalishi bo'yicha jami 71543 ta qo'pol qoida buzarliklar aniqlangan. Mana tungi reydlar bo'layapti-ku. Buni qo'llab-quvvatlash kerak. Nimaga? Ichadigan ham chiqadi, chekadigan ham chiqadi, poyga o'ynaydigan ham chiqadi. Kechasi shuni natijasi qancha odam o'lib ketyapti. To'g'rimi? O'sha qonunni buzadigan, o'ziga haddan tashqari ishonib yuborganlar chiqyapti. Ularni hozir juda to'g'ri qilyapti mana shunaqa. Mani fikrim. Shundan mas holatda transport vositasini boshqarish bo'yicha 4392 ta qarang, qalib 4500. Bu 4500 odamni o'limiga sabab bo'lishi mumkin. Ichgandan keyin odam mashinaga o'tirdimi, uni juda qiyin endi o'zini o'zi boshqarishi. Yoki masalan svetoforni taqiqlovchi 11396 ta. A u yoqdan ko'kdan yana bitta odam uchib kelyapti-ku. Bemalol, men o'tib ketyapman deb. Mana odamlarni nimaga o'layapti? 17000 hujjatsiz boshqa, 17704 ta. Yoki ichki ishlar xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaslik
1295'te. Mana bu rakamla endi bayram munosabati bilan albatta bu ichki ishlar xodimlari zimmasiga ne kadar katta vazifa yuklatilganligini yana bir bor rakamlarda ko'rsatib turibdi. Bu har bir o'lim bilan yakunlanishi mumkin agar shuni oldi olinmasa. Shuning uchun sizlarga avvalan bor bayram munosabati bilan katta rahmat, tabriklaymiz. Yakuniy so'zda mana vaqtimiz yakunlanyapti. Marhamat. Eng avvalo ichki ishlar organlari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Mana shu qonun bilan ichki ishlar organlarining aniq vazifalari, funksiyalari, ijtimoiy himoyasi hammasi belgilab berildi. Undan keyin mana yuqorida aytibdi, har bitta ichki ishlar organlari sohasida tub islohotlar amalga oshirildi. Bu profilaktika sohasida ham, tergov sohasida, yo'l harakati xavfsizligi sohasida, mana probatsiya, jamoat xavfsizlik ta'minlash sohasida ham tubdan islohotlar amalga oshirildi. Ya'ni jamoat tartibini saqlash, jamoat xavfsizligini ta'minlash bu ichki ishlar organlarining asosiy xizmat vazifalaridan hisoblanadi. Bu sohada mana bular yuqori ta'kidlab o'tildi. 52 yaqin normativ huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Bizlarda ham shu jamoat tartibini saqlash yo'nalishida ham yangi jamoat xavfsizlik departamenti tuzildi. Ya'ni 4 ta xizmatni o'z ichiga olgan, ya'ni yo'l harakati xavfsizligi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash, probatsiya xizmati va qurbzaliklarning oldini qurbzaliklar profilaktikasi xizmatini o'z ichiga olgan jamoat xavfsizlik departamenti tashkil qilindi. Bu ham ya'ni respublika, viloyat, tuman, mahalla boshqaruvi asosida amalga oshirilishi. Har bitta mahallada huquq tartibot maskanlari joriy qilindi. Oldingi mana profilaktika inspektorining xonasi deyiladi. Hozir shu narsa yagona bitta mahalla huquq tartibot maskaniga aylantirildi. Probatsiya xizmati tashkil etildi. Probatsiya xizmati asosan 7 ta jazo turi bilan shug'ullanadi. Axloq tuzatish, muayyan huquqdan mahrum qilish, majburiy jamoat ishlari, shartli hukm qilinganlar va jazoni ijro etish muassasasidan ozod qilingan voyaga yetmaganlar va Jinoyat kodeksining 73 moddasiga asosan muddatdan ilgari shartli ozod qilinganlar. Hozirgi paytda probatsiya xizmatida 60 mingdan ortiq nazorat ostidagi shaxslar mavjud bo'lib, ularga har birini mahallabay, ya'ni hamkasbim aytib o'tgandek, mahallabay ishlarni tashkil etilib, ijtimoiy ko'nikmaga muhtoj bo'lganlarni ajratib oldik. 2200 dan ortiq shaxslar bor. Shularga qayta kasbga o'qitishga 329 nafari, ish bilan ta'minlashda 1491 nafar, 1 martalik moddiy yordamlar olishga 1200 nafarga yaqiniga yordamlar ko'rsatildi. Bundan tashqari ularni sog'lig'ini tiklashga 6000dan ortiq nafari sog'lig'ini tiklashga yordam berildi. Qayta o'qishga tiklashda 207 nafari. Bundan tashqari mamlakatimizda axborot telekommunikatsiyalarini texnologiyani joriy etish maqsadida bizlarni markazlashgan elektron tizimlari ham joriy qilinib, ular yoshlar agentligi, bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bilan integratsiya qilindi. Bu nimani beradi? Bu o'z o'rnida har bir kelgan nazorat ostidagi shaxslarni ish bilan ta'minlash, ularni muammolarini o'rganishda bir vaqt o'zida tezlik bilan amalga oshirish mumkinligini beradi. Marhamat. Rahmat. Endi yakuniy so'zlarni haqiqatan ham yuqorida to'g'ri gaplarni aytdingiz. O'sha avvallari mana shu jazoni ijro etish koloniyalari deganda fuqarolarimiz faqatgina u yerda o'sha ozodlikdan mahrum etganlarni qiynaydigan, ularga azob beradigan bir maskan sifatida tasavvur paydo bo'lardi. Mana shu aynan jazoni ijro etish xizmatiga mana yo'l patrul yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan o'tganimdan beri kirib o'zimiz ko'ryapmizki, shaxsan guvoh bo'lyapmizki, umuman jazoni ijro etish koloniyalarida nafaqat jazolash, balki har bir ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarni tarbiyalash, ularga kasb o'rgatish ishlariga alohida e'tibor qaratilyapti. Yuqorida ustoz aytganlaridek, hunarmand uyushmasi bilan birga jazoni ijro etish departamenti o'rtasida memorandum imzolanib, ularni mutaxassislari, hunarmand uyushmasining mutaxassislari koloniyaga kelib, mahkumlarga dars berib, u bilasizmi, jazoni ijro etayotgan shaxslar bugun inson qo'li bilan yaratilgan juda ko'p mahsulotlarni tayyorlaydi. Xoh qurilish materiali deysizmi, xoh chorvachilik, dehqonchilik, hunarmandchilik, sangtaroshlik, yog'och o'ymakorligi, barcha sohalar bo'yicha
o'zini mutaxassisi bo'lib yetishib ozodlikka chiqyapti. Mana shu yerda kasb o'rgatilyapti. Ertaga jinoyatni oldini olish uchun ularga jazoni ijro etayotgan paytda sertifikat berilyapti. Hech va sertifikatda bilasizmi? Mahkum Palanchiyevga degan joyi yo'q. Faqat ism familiya bor. Uni qachon qayerda olgani ham noma'lum. U bilan bemalol chiqib, ertaga o'zini tadbirkorlik faoliyatini ham yuritish uchun sertifikatga ega bo'lyapti. Ichki ishlar sohasida olib borilayotgan islohotlardan ham ko'zlangan maqsad ichki ishlar vakillari shu xalqimizni bu boradagi suyanchig'i, ko'makchisi, ishongan tog'i bo'lish kerak. Bu juda ham ezgu ish, sizlarning ishlaring eng mashaqqatli ish, juda ham ezgu ish. Mana shu ezgu ishda sizlarga omad va muvaffaqiyatlar yor bo'lsin. Ko'rsatuvimiz yakunida biz ijodiy jamoamiz nomidan sizlarni yana bir bor kasb bayramlaring bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Sizlarga tinchlik, salomatlik, oilaviy baxt va saodat tilab qolamiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan Ichki ishlar vazirligi faoliyatiga bag'ishlangan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr. Salomat bo'linglar.